Esingizdan rosa olgisi keluvdi. Bittasida ko'ruvdingiz deb, man ham shunaqa olmoqchiman, manga topib ber, заказ qilib ber dedingiz. Esingni alashtirib yuboring. Nima ekan? Esingizda yo'q. Nechinchi? Swarovski. Yo'q, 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 yo'q. Brilliant nima dedingiz? Oching. Hali ham bilmayaptilar. Yo'q, eslolmayapman. Кружка emasmi? Очки. Yo'q. Yo'q, Buni очки keyin berib uyda o'qing. bo'lishdi. Yo'q, Очки yo'q. berib bo'lishdi. Uyda o'qing xatini. Atirmi? Yo'q. Voy xudo, yozuvini ham ko'rmadingiz buni? Oching, mana shu yerda oching. Meni qarab, biz qizib ketamiz. Вообще vohimasmi? Yo'q, unaqa vahima qilmanglar. Yo'q, man uni. Ha, esladim. Yo'q. Ha, nima, to'xtab tur, Voy xudo. Ocha qollar, nima ekan? Eslolmayapman, nimaga havosim kelgan ekan. Ana kun, ana unday highlighter. Juda ko'rganimda, ha. Yo'q, Jujubrida emas, Risolatda ko'rganingizda. Yomon, yomon. Hamma kim kimda nima ko'rsam, havosim kelaveradi.